Bugün maddeasini bir saat baldu öteş torkka kaldı vallahi. Çünkü ben bizden aldıraşla gitip kaldık ama aldıraşla gitip kalsam sınav dersonlar sürle gitip kaldık şuna. Man baldurak söz dedim bir saat oldu. Hem ma evvelkinin ma biz ülüşküne azaplan şekillenişi degan bir yangi dersini saldık dershanımızga. Şu dershandaki bir parça resim var. Bunu hem de salonga çıkarsak nurg'un bolalar shuni planmabdi. Hamlet bu resimni bilish intayin muhim hisoblanadi. Chunki bu shu nurg'un odamlarning birsi taraqqiylanmasligining azoblanishining kayfiyatidagi har xil o'zgarishlarning manbasi mana shu resimdek ko'rsatilgan tajriba yaxshi tushuntirib beradigan gap. Shunga bizning shu tajribani tushunishimiz bek muhim. Bu tajribani hamda sharoiti bog'la, sharoitmi ketmaydi buni. Vaqti bog'la ishlab his qilib baksa bu texmo yaxshi bo'ladi. Chunki bu tajribani ishlamak o'ng'ay. Ham buni ishlash uchun ketadigan materiallar oddiy. Azroqlam vaqt bo'lsa ishlashga kelib bo'ldi. Bu resimde yoldaşlar bana sol kolunu işlettimiz ama on kol işletsanlar buldu, sol kol işletsanlar buldu. Ben sol kol işletmez, ben sol kol işletsanlar ama buldu. Yani üstelden üstüge sol kulağını alışla onu hem de ayağından kapının alakayı o nima deymiz ikki tarafini uzun sig'ish ikki tarafini yerni jiddiy bitib uchiq qilib o'tishlarda resimdagidek. Shundan sol qulog'lar shu oyoq qapining ichida turdi. Oyoq qapidan kirgizib, o tarafidan qulog'larga ko'rinish kerak. A tarafdagi nimasini eshitib etsanglar qulog'lar a tarafda ko'rindi demakchi. Ondan sol qulog'ning yeniga hamda ustalning ustiga bir pali silio pali bo'lsa, shu silio palining ichiga bir nimadan qachilsanglar qo'ldek ko'rindi-chu. Yolg'on qo'l hamda. Adetinde bir silio paliler bulduk o. O beni tazlaydigan, kiydigan palil bolsun, buluda çıkılıp paliyine şişige birim kaçılsanlar, topu olam, taş olam diye bir tanesi. Un olamdı degendik. Yalgan kol okşaydı şu. Onu üstelinin üstüge koyuşular onu. Anladıyken hem de bir adem kerekte bunun ya hemrayan ya olduşun ya ayarlan ya dostunlar hem de jığnadım jünelip bu yerda sizlar hamda nima demoqchi desa, rast qo'limizni oyoqning qapidan chiqishdik. Yolg'on qo'lni xuddi bizning mo'rimizdan chiqayotgandek tasavvur qilib, yolg'on qo'lni bizning qo'limiz deb o'ylab olamiz. Yolg'on qo'lni mening qo'lim deb o'ylab turib olamizda. Anandan boshqa bir odam hamda jığnelib atrap götürüp hem üstelinin yalgan kulağını bilen rast kulağının otur barmakının uçuğa bu jığnını sancaydı. Bekmem çiğirtip ötkidek sancamay, normal sancaydı, ağrıkını eskiydek. Hem de otur barmakının uçuğa sancaganda bu ağrık hem minyanlık çıkıdı da şunda ağrıydı. Ama iki jığnını Tangla yalgan kulağındakini otur barmakka, rast kulağının otur barmakka, yalgan kulağının otur barmakka bu jığını sanjaganda ağrıydı bizning rast qo'limizga sanjalgandik. Buni birmi davomlashtirgandan keyin jığını neyimde rast kulumuzga sancımay
yalgan qulumuzga mı sancıyımız hem de. Aynı tecrübeni hep bağında alımla, psikolog alımla. Bu yalgan qolga sancısa, xuddi rast qo'liq sanjigandek odam mengisida og'riq paydo bo'lganda, demak bu yerda o yolg'on qo'l bizning qo'limiz deb o'ylab hozir allburun yolg'on bir qo'lmi bizda og'riq azob paydo qila oladi shuning uchun. Asli yolg'on qo'lga buning sanjish bizlar munosabati yo'q, nerv bilan munosabati olmay og'rimaslik kerak, ammo bir minutdan keyin yolg'on qo'lnimi xuddi bizning deb o'ylab olgancha bizninkidek tuyulib ketadi. Endi bu tajribaning eng qaltisi nima bo'lgan desa, olimlar bu tajribani tugutib, yolg'on qo'lni elib etsa, xuddi mo'risdan bir qo'lni yulib etgandek tuyg'u bo'lgan u tajriba ishlatuvchi bir xil. Mo'risdan bir narsani yulib elib etgandek tuyg'u bo'lib ketgan. Hamda bu tajriba bizga nurg'un narsani so'zlab berdi. Aslida bizning emas bir yolg'on qo'lni bizning devog'aligimiz uchun bu bizda og'riq paydo qilgan. Demak, buningdan biz nima tushuna olamiz desa, nurg'unlagan og'riqdan paydo bo'lishi asli bizda yo'q narsani, asli yo'q bir narsani badiiy bo'lganligimiz uchun, ya'ni yolg'on qo'lni rostiy bo'lganligimiz uchun bo'ladi deyilgan. Bundash aytgan vaqtda mushadiki yolg'on qo'l amaliyotda nima vakillik qildi desa, shu o'zlik imagi. Bu o'zlik imagi degan self image degan xatni hamda men bevosita imagi deb oldim. Nemishki bu o'zlik imagi deb oldim. Imagi degan asli latin tilidagi image degan xatdan kelgan bu. Image degan xatning o'zi manzara, tasvir degan gap. Buni davlat tilida yingshang deb olgan. Zvo yingshang deb, ya'ni o'zlik tasavvuri deb olgan. Ham men bu yerda o'zlik imagi deb aytishim sabab odam bir ning kallasida bir men deydigan bir men manda odam deydigan bir nim shakllandichu bir kimlik, saxt kimlik shakllanib oldigan gibi. Mushu kimlikka mos kelgan ishlarni qabul qiladi, buning mos kelmagan ishlarni qabul qilolmaydi. Hatta ba'zi odamlar bu kimligida pul topgan olti bo'lmag'achqa o'zining puli bor oltin tasavvur qilolmaydi. Chunki uning kallasidagi shu o'zlik imagida puli bor bir holat yo'q. Shu menga o'zining puli bor oltini, imagini, o'zining puli bor imag degan tushuntirib qo'ydim-ku. Bilay topolmag'achqa uning menga puli bo'lishi mumkin emas degan gap. Demak, odamning azoblarining ko'pinchisi shundoq yo'q bir narsani mening bor devoganlik uchun bo'ldi. Endi bu bizning kunlik turmushimizda nimalarga ishlaydi deganda bundoq narsalarga ishlaydi. Masalan, bir odamning ma'lum narsa bor bo'lsa, masalan deylik, siz bir mashina olgan bo'lsangiz, nurg'un odam bu mashinani elib nimaga aylanib oldi desa, mashinasi va bir odamga aylanib oldi-ku. Shu kundan boshlab bu azobga mubtalo bo'ldi. Bu mashina oldi, bu mashinasi bor odamga aylanib olgan kundan boshlab endi bu mashinadan ayrilib qolishdan ansiraydi, yana bir ham ayrilib qoladi. Chuqur ayrilib qoldi-ku mashinadan. Ya setiydi, ya aman ayrildi ham bundan. Ayrilgan vaqtda xuddi bayotdagidek bir qulidan ayrilib qolgandek, ras qulidan shu ayni azoblandi. Yoki siz birsizlar muhabbatlashdingiz, hamma uning bilan o'xshash mashinadan ayrilgandek ayrildi odam, chuqur ayrildi.
Yama arılmasa ölgen arıldı işkip ya o arıldı ya işkip arıldı. Ama nurgun adam bu xillik, ma'lum adam bilan aralashış, muhabbetlashish, yoki to'y qilish jarayonini xuddi qarshi taraf xuddi mashinadek, mashinasi bor bir odamga aylangandek, o'sha odamni o'zining hayotining bir qismi deb o'ylab qoldi-chu. Yalgan qo'lni mening qo'lim deb o'ylab bilib, o qo'lni tortib etgan azoblangandek, o'sha odamni o'zining hayotining bir qismi deb qaraydi. Onu bir narsa deb qaraydi. Amaliyot undan narsa emas. Amaliyot chu desa odam shu mashina olgan bo'lsa, shu mashinasi balitni, bo'lishni his qilish jarayoni-chu, his qildigan gap. Mashina endi shu uning emas bo'g'ichilam shuningda. Har qanday narsa silning bo'lmag'ich silning. Ammo sen uningga ashundaq narsa bo'lgan bir odamga aylanib, o'zing ega bo'lgan narsalar orqali bir kimlik shakllantirib olsang, u narsalardan ayrilishdan qo'rqsa ham u narsalardan ayrilgan vaqtda ajoyib azoblanadigan gap. Mana bu nima desa, nurg'un odamning azoblanishining sababi shu. Shuna suyimli savoqdoshlar, hamma narsa faqat sening bo'lmag'ichlam sening, ammo sening bo'lmay amaliyatim sening emas u. Ama sen shuni bo'lish jarayonini huzurlanishing kerak. Masalan, puling bor, bo'lish jarayonini huzurlanishing kerak. Ma'biting bor, holatni huzurlanishing kerak, yo'q o'g'icha. Mashinang bor, holatni huzurlanishing kerak, balang bor, holatni huzurlanishing kerak. Ammo balangmi? Tashlamasan nurg'un cho'nglar shundachu. Balasi bo'ldi. U balasi bo'lishdan iborat bu tuyg'uni his qilish kerak. Ammo u darhol bir salohiyat paydo qilib, nimaga aylanib oladi desa, ota-onaga aylanib oldi-chu. Mening balam bo'ldi, men ota-ona bo'ldim desa, ota-ona bo'lmading, sen faqat ota-onalikni beshindan kechiryapsan xolos. Hamda bu ikkisining qanday farq bo'ldi? Osmon zamin farq bo'ldi. Ota-onaga aylanib olgan ekan, u bir salohiyat kirib olgan ekan. Ham bu balasining cho'ng bo'lishi qat'iy qo'shilmaydi. Hatto cho'ng bo'lib, uningdan ayrilishiga qat'iy qo'shilmaydi. Ba'zi ota-ona angsiz holda balalarni to'y qilg'izmaydi. To'y qilsam ajrashib qo'yadi, aralashib oladi. Bunda shayqanda u balaning bu ota-onadan ayrilib ketishni qat'iy xohlamaydi. Chunki bu bola ota-onadan mustaqil ayrilib ketsa, bu ota-onaning shakllantirgan ota-onalik salohiyati, yalg'on qo'lni qo'lam deb oldi emasmi? Bu salohiyatni yo'qotib qo'yishdan qattiq ansiraydi. Shu nurg'un ota-onalar balalari asli cho'ng bo'lib, uningdan ayrim bir turmushlik bo'lish, o'zining erkin bir turmushi bo'ladigan yoshga kasimi ota-onalar buning qat'iy yo'l qo'ymaydi. Nima ish qilsa, chunki ota-onalar oyadiganlar ota-onalikdan iborat bir narsani beshdan kechirishni mangulik ota-onalar salohiyat qilib, bu salohiyatni yo'qotib qo'yishdan ansirayotgan. Demak, bu ota-onalikmi bir beshdan kechirdigan bir jarayon. Har bir odam ota-ona bo'lmag'ishli ota-ona. Arayollarda bu texim eg'ida. Arayollarda texim eg'i. Nurg'un odamlar to'y qandikinlar ma'lum odamning xotini degan salohiyatga kirib oldi-chu. Shundan u qarshi tarafdan orliq qilish ansiraydi. Nima qilsa, unda orliq qolsa, o'ziga berib olgan palonining xotini degan salohiyatdan orliq qilishni ansirab, bu xuddi badindan bir narsa sug'urib elib etgandek. Shu nurg'un odamlarning hamroydan ba'zi yaxshi ko'rgan odam orliq qolganda xuddi shu birsi uning bir nimasini shu ko'zini yo qo'lini tortib olgandek, ayni azobning sababi u ashunda salohiyat kirib oldi. Shu sen birsi tekkan bo'lsang, sen palonning xotini degan salohiyatga erishmaysan. Faqat ashundan to'y qilish jarayonini his qildigan gap. Taki onun xotini bo'lmag'ichilam sen xotinda. Bunda o'qanda texe bu turmushni uzun qopag'il bo'ldi. Unda bo'lmaganda cho'tsa, ash salohiyatdan quruq qilishdan ansirab, bir-birisidan gumondigan, bir-birisining ko'ziga chirib oladigan nur qo'shlavlab, aksicha ayrilib ketish mumkin shuhur bo'ldi. Biz buni keyin maxsus to'xtalamiz. Shuna u darsdagi hikoyamizdagi shu tuyruq quchoqlab olgan odam, ya'ni tuyruqni quchoqlab olib, meni qutuldiringlar, meni qutuldiringlar, meni qutuldiringlar. Haqli bu nima qilganingiz desa, shu sillimi azobni jonni quchoqlab olib, meni azob chirmib oldi deysizlar.
amaliyotda ikkimizning qilgan ish o'xshash degandek turuk amaliyotda ash odamning quchoqlab olgan o'zlik imagi. Bu o'zlik imagining ichida ba'zilar texe manda bo'lib oldiganligi masalan. Ham nemo demoqchi o'g'ilmiz nemo deganda nurg'un odamning azoblanishi hatto utuq qozonmasligining sababimi amaliyot nima desa, shundoq yo'q bir salohiyatni o'ziga kimlik qilib olib, men mana shunda odam deb olib, uning sirtidagi barliq narsalardan cheklandi. Navodi kerak shundoq narsalar uchish qosini aytib beoram bo'lib, xuddi o'zi qilish tegishli bo'lmagan bir ish qilayotgandek his qildi. Hatto ba'zi odamlarning bu xil o'zlik imagida men deb berdim, baxtlik boy deydigan narsalar yo'qchu. Shunga baxtli bo'lsa bir xil uz bo'lmay qoladi. Chunki ana ministiki o'zlik imagi da baxtli degan narsa bo'lmagandan keyin, agar u baxtli bo'lib qolsa, o'zlik imagi vayron bo'ldi, u bir qo'rqinish. Shun o'zlik imagini saqlash uchun u baxtli bo'lmasa kerak. Yoki o'zlik imagini saqlab qolish uchun u mangu boy bo'lmasa kerak. Chunki boy deganga uning o'zlik imagida mavjud emas. Shunga uning boy bo'lishi o'zlik imagining yoki egoning tashbiqanda parchalanishini keltirib chiqardi. Shu ego o'zini mustahkam qilish uchun, o'zini saqlab qolish uchun cho'qim boy bo'lmasa kerak, baxtli bo'lmasa kerak degan gap. Masalan, shu yolg'on gap qilgan odamni qabul qilolmaydigan odamlar bor. Ham bu yolg'on gap qilgan odamni qabul qilolmasligining sababi nima desa, o'zlik imagida saqlab men yolg'onchi emas demoqchi amaliyot. Men yolg'onchi emas deb o'zining balki yolg'onchi emas shu. Ammo yolg'onchi bo'lsin bo'ldi asli. Olmaygan yo'q. Ham yolg'onchi u o'zi biladigan yolg'onchi olmagan bilan yolg'on gap qiladi amaliyot. Agar menga yolg'on gap qilib boqmagan bo'lsa, uning biladigan taklif yolg'on gap qilib beqish kerak asli. Ammo nurg'un odam men rostchil, men samimiy degan imag bo'lg'achqa, u yolg'on gap qilgan odamlarni qattiq o'chkurdi. Chunki uning o'chkurish uning self shu image, ya'ni o'zlik imagini saqlab qolishning birdan bir usuli bo'ldi. Bu ansal elib berilgachqa yolg'on so'zlagandiklar shunda ochiqlab ketadi. Yoki bolalarning ba'zilar qiliqlari shu ota-ona o'z shakllantirib olgan o'zlik imagining ichida bo'lmasa, sening mening bolam bunda qilmas kerak degandek bir xilliq inkas bilan bolaning u harakati uningda ochiq paydo qildi. Bu ochiq darhol bolaning shu harakatiga zarb berish bo'ldi. Demak, bu yerda ota-ona bolaning o'sib yetilishini o'ylamayapti. Hargiz uning nima qilgani, nima ish qilmag'ini, bolaning nimasiga foydasi va nimasiga ziyni va emas, balki uning bolaning harakatlari mush ota-onaning o'zining self o'zlik imagida yo'qlik bilan ma'pilishayotgan gap. Bunda aytib aytgan vaqtda, qisqartib aytgan vaqtda nurg'un ota-onalar amaliyotda bolalarning qaysi harakatini cheklash, qaysi harakatini cheklamaslikni nima orqali belgilaydi desa, hargiz bolaning manfaatini chiqish qilib emas, balki o'zining shu o'zlik imagiga mos kelgan, ya'ni qabul qilib, mos kelmagan, ya'ni cheklaydigan gap. Natijada u cheklagan ba'zi mijozlar amaliyotda asli bola uchun foydali. U qabul qilgan ba'zi mijozlar asli bolaga ziyonli degan gap. Buguncha mushunchalik so'zlab turaylik.